Assalomu alaykum. Qishloq atrofini sirli maxluqlar o'rab olgan. Ko'zi ojiz qizning sevgilisi tirik qolishi uchun esa unga zamonaviy dorilar kerak. Qiz sevgilisi uchun maxluqlar to'la o'rmondan o'tib, shahardan dori olib kelishga ahd qiladi. U buni eplay oladimi? 19-asr. Amerikaning Pensilvaniya shtatidagi Kesaktopda qishlog'i. Bugun qishloqda ta'ziya. Ular oqsoqol Saypi tog'ani o'g'li Go'roqlini dafn qilmoqda. Bola atigi 8 yoshda edi va kasallik uni asl dunyoga olib ketdi. Otasi qayg'uda. Qishloq aholisi ma'raka dasturxoniga yig'ilgan. Qishloq raisi Elyor aka tasalli aytadi. U mahalladoshlarining shunday xavfli joyda yashashni davom ettirishga ikkilanayotganini tushunib, ularni sabrli bo'lishga chaqiradi. Birdan o'rmondan g'alati uvullash ovozi eshitiladi. Hamma jimib qoladi. Ammo Lalay ismli g'alati yigit xuddi konsert boshlangandek xursand bo'lib chapak chala boshlaydi. Keyin qishloq ahli kundalik hayotiga qaytadi. Bolalar idish-tovoqlarni yuvishga yordam beradi. Kattalar esa xo'jalik ishlari bilan band. 2 yosh qiz yorqin qizil gulni payqab qoladi. Ular gulni uzib, tezda yerga ko'mib tashlashadi. Tunda o'rmon chetidagi qo'riqlash minorasida navbatchi turadi. Daryo yuzasida qizil kiyimdagi sirli bir siymo aks etadi. Bir kuni ertalab Elyor aka dars o'tish uchun maktabga keladi. Bino oldida esa bolalar to'planib, parchalab tashlangan hayvonni tomosha qilishardi. Kimdir uning terisini shilgan, ammo go'shtiga tegmagan. Demak, bu ishni qorni to'q odam qilgan. Elyor aka bolalarni ichkariga olib kiradi va so'roqqa tutadi. Bu yovuz ishni kim qilgan? Bolalar bu sirli mavjudotlar go'sht yeyishini va dahshatli tirnoqlari borligini eshitgan. Ammo o'qituvchi shoshilib xulosa chiqarmaslik kerakligini aytadi. Qadim zamonlarda odamlar va bu maxluqlar o'rtasida kelishuv tuzilgan. Odamlar o'rmonga kirmaydi, evaziga mavjudotlar vodiyga chiqmaydi. Qisqasi, sizdan ugina, bizdan bugina bo'lgan. O'shandan beri hech kim chegarani buzishga jur'at qilmagan. Demakki, bolalar o'z hayotlari uchun xotirjam bo'lishlari mumkin. Keyinroq oqsoqollar yig'ilish o'tkazishadi. Ular yaqinlashib kelayotgan bayramlarni muhokama qilishadi. Ammo oqsoqollardan birining o'g'li Jasur suhbatlarini bo'ladi. Yigit, garchi onasi Salima xola buni ma'qullamasligini bilsa ham, iltimos bilan murojaat qilmoqchi. 8 yoshli Go'roqlining o'limi uni qattiq larzaga solgan. Jasur bunday hol yana takrorlanmasligi uchun eng yaqin shaharga borib dorilar olib kelmoqchi. Buning uchun u o'rmon orqali o'tishi kerak. Shu sababli u maxluqlar hududiga kirishga oqsoqollardan ruxsat so'raydi. Jasur maxluqlarning g'azabidan qo'rqmaydi. Ammo oqsoqollar "Sen qo'rqmasang biz qo'rqamiz" deyishdi va iltimosini rad etishdi. Peshin vaqti Jasur onasiga bugun Bahodir bilan chegarada navbatchilik qilishini aytadi. U yerda do'stidan katta shahardagi hayot haqida o'ylab ko'rganmisan deb so'raydi. Navbatchi esa u yerdagi odamlar juda yomon deb hisoblaydi va umrida hech qachon ularni ko'rishni istamasligini ham qo'shib qo'yadi. Ha do'stlar, qishloq odamlari shahardan qo'rqishadi. Shahar odamlari esa bunday qishloqlar haqidagi filmlarni ko'rib qo'rqishadi. Ertasi kuni ertalab qishloqda yana bir o'lik hayvon topiladi. Aholi xavotirga tushadi. Salima xola esa ularni tinchlantirishga harakat qiladi. Ehtimol buni bo'ri yoki yovvoyi itlar qilgandir. Men esa yirtqich vegetarian bo'lsa kerak deb o'yladim. Chunki u doim o'ljasining go'shtini yemay yalab ketayotgan edi. Odamlar uylariga tarqalishadi. Shu payt Elyor akaning qizi Zulfiya otasining oldiga yugurib kelib, turmushga chiqish uchun duo berishini so'raydi. Qishloqda hamma maxluqlar qo'lida o'lib ketishdan xavotirda. Zulfiya esa balki ko'rmay o'lib ketishdan qo'rqqani uchun ham shoshib qolgan edi. Dadasi qizidan "Kuyov kim o'zi?" deb so'raydi. Qiz biroz uyalib, u hali bu haqda hech narsa bilmasligini aytadi. Qizning tanlagani o'sha Jasur. Otasi hayron qoladi, ammo tezda yumshaydi. Chunki Jasur qishloqda yomon nom chiqarmagan kam sonli yigitlardan biri edi. Elyor aka rozilik beradi va qizi quvonib uni quchoqlaydi. Keyin Zulfiya yigitni ustaxonasidan topib, unga ehtiros bilan muhabbat izhor qiladi. Zulfiya muhabbatini shunchalik baland ovozda aytdiki, ehtimol o'rmondagi maxluqlar ham eshitib qolgan bo'lishi mumkin. Ammo Jasur sovuqqonlik bilan uni rad etadi. Butun oqshom qiz ko'z yosh to'kib o'tkazadi. Uning kichik singlisi esa uni ovutishga harakat qiladi. Qizni yupatayotgan singlisi Oygul tug'ma ko'r edi. Bu paytda Jasur qishloq aholisi uylariga o'tin tarqatib yuradi. U Saypi tog'ani uyiga kiradi. U yerda erkak o'zining marhum o'g'li bechora Go'roqliga befarq bo'lmagani uchun unga minnatdorchilik bildiradi.
bola tirikligida ham kamgap edi va u Jasur bilan do'st bo'lgan. Erkak kulfatdan qochib bo'lmaydi. U baribir seni hidingdan topib keladi deb aytadi. Xonaning burchagida sirli qora quti turardi. Qishloqning boshqa tomonida esa bir guruh o'smirlar jasoratini sinovdan o'tkazmoqda. Ular navbatma-navbat to'nkaga chiqib, qorong'u o'rmonga orqa qilib turishadi. Kim eng uzoq vaqt turib bera olsa, o'sha g'olib bo'ladi. Yigitlardan biri qo'rquvdan titrab, nimadir unga yaqinlashayotganiga qasam ichadi. Qolganlar uni masxara qilib, joyida turishga va ahmoqona afsonalarga ishonmaslikka undaydi. Kutilmaganda uvillash ovozi eshitiladi va shu payt hamma birdan juda tez yugura olishini eslab qoldi. Ertalab yigitlar Lalayni masxara qilishadi. U esa tayoq bilan o'zini himoya qiladi. Yigitlar yerga dumalagancha hazillashib, mushtlashishadi. Odamlar ko'r Oygulni ularni tinchlantirish uchun chaqirishadi. Lalay itoatkorlik bilan qizni ortidan yuradi. Oygul odatdagidek uni omborga qamab qo'yish bilan qo'rqitadi. Lalay esa bunday qilmaslikni so'rab, boshqa hech kimni urmaslikka qasam ichadi. Ular qo'l tashashadi va Lalay kelishuvga muhr qo'yish maqsadida Oygulning yonog'idan o'padi. Qiz yigitga quvlashmachoq o'ynashni taklif qilib yuguradi. Lalay ham uning ortidan yuguradi. Qo'r bo'lishiga qaramay, Oygul o'z qishlog'idagi yo'llarni juda yaxshi bilardi. Ba'zi tupoy odamlar esa ko'rib turib ham turtinib yuradi. Ular Jasurni yoniga kelishadi. Jasur jim o'tirardi. Ammo qiz uni darrov tanib oladi. Lalay esa Oygul xuddi yigitlardek yugurganini aytadi. Qiz buni maqtov deb qabul qiladi. Ular Jasur Zulfiyani rad etgani haqida gaplashishadi. Qiz esa bu u uchun umuman ajablanarli emas ekanini aytadi. Jasur bolaligidan uning qo'lidan ushlab yurardi, keyin esa birdan to'xtagan. Shundan beri u Oygurga biror marta ham qo'lini tekkizmagan. Hatto qiz ataylab uning yonida yiqilganda ham u qizga qo'l uzatmadi. Bunday tarbiyali va sutak yigit uchun bu faqat bitta narsani anglatishi mumkin. Jasur Oygulni yashirincha sevadi. Yigit Oygulning gaplaridan butunlay dovdirab qoladi va nima deyishni bilmaydi. Ular gaplashayotgan paytda Lalay u yoqdan bu yoqqa yugurib, o'zicha qizning e'tibori uchun Jasur bilan raqobat qildi. U Oygulning kaftiga qizil mevalar to'kadi. Jasur qizil rangni ko'rib vahimaga tushadi. Qishloq aholisi bunday rangdagi narsalarni maxluqlarni jalb qilmaslik uchun ko'mib tashlaydi yoki yashirib qo'yadi. Yigit Oyguldan ham mevalarni shunday qilishni so'raydi. Ammo Lalayning cho'ntaklari shunday mevalar bilan to'la edi. Jasur bu mevalarni u ancha oldin uzib olganini tushunib, qayerdan olganini so'raydi. Lalay javoban toshdagi qadimiy rasmlarni ko'rsatadi. Unda o'rmondagi mavjudotlar tasvirlangan. Shundan keyin Jasur yana oqsoqollar oldiga boradi. U Lalay o'rmonga bemalol kirib, mevalar terib kelishini, ammo maxluqlar unga tegmasligini aytadi. Yigit yana dorilar uchun shaharga borishga ruxsat so'raydi. Lekin bu safar ham chol kampirlardan rad javobini oladi. Kechqurun Salima opa o'g'lini suhbatga chaqiradi. U Jasur juda borishni istayotgan katta shaharlar haqida gapirmoqchi bo'ladi. Yigit ularni eslay olmaydi, chunki ular shahardan bu yerga ko'chib kelishganida u yosh bola edi. Bu voqea Jasurning otasi bozorga borganda sodir bo'lgan. Uni talon-taroj qilishgan, o'ldirishgan va hatto kiyimlarini ham yechib olishgan. Jinoyat va nomussizlikka to'la o'sha shaharlarda. Mana, odamlar foyda uchun nimalarga tayyor, deb aytadi onasi. Jasur ko'z yoshlarini artib, unga farqi yo'qligini aytadi. Axir u shaharda butunlay qolishni istamaydi, shunchaki qishloqqa foyda keltirmoqchi xolos. U oqsoqollarni tushunmaydi. Ular hammadan tashqi dunyodan uzilgan holda yashashni talab qilishadi va buning uchun hatto o'z farzandlarining hayotini qurbon qilishga ham tayyor. Jasur ular doimo qulf ostida saqlaydigan qora quti haqida so'raydi. Salima opa uning ichida o'tmishni eslatib turadigan narsa borligini aytadi. O'g'li esa bu cheksiz sir sinoatlardan charchagan, u quti ichida nima borligini bilmoqchi. Ammo onasi uni to'xtatadi. Avval ular Elyor aka bilan gaplashishlari kerak. Ertasi kuni Jasur va boshqa yigitlar qo'riqchilarning sariq liboslarini kiyishadi. Ular qishloq chegaralarini aylanib chiqib, ustunlarni sariq rangga bo'yashadi, chunki maxluqlar sariq rangdan qo'rqar edilar. Qulay fursat topgan Jasur imi-jimida o'rmonga kirib ketadi. U qizil mevalar o'sib turgan butani ko'rib, undan bir shoxini uzib oladi. Shu payt uning yonidan darhol g'azabli irillash ovozi eshitiladi. Yigit tezda ortiga qaytadi. Mavjudot unga hujum qilmaydi.
Quyosh botgach, Jasur Oygulni uning uyi yonidan topadi. Ular yana Lalay bilan yashin machoq o'ynashmoqda. Lalay uy ichida yashiringan va yoshlar yolg'iz qolishadi. Oygul Jasurning katta shaharga borishga ruxsat so'rayotganini eshitgan. Albatta bu olijanob ish, lekin baribir kattalarga quloq solgan ma'qul deb hisoblaydi u. Jasur qizdan ko'zlaring ko'rmaganidan baxtsiz emasmisan deb so'raydi. Oygul esa hayotni juda yaxshi ko'rishini aytadi. Faqat u dunyoni Jasurdan boshqacharoq tarzda his qiladi. Jasur u bilan shaharga borish haqida gaplashmoqchi bo'ladi, lekin qiz buni istamaydi. Buning o'rniga opasi shoshqaloq Zulfiyaning erga yolchib, o'ziga kuyov topganini va ular juda baxtli ekanini aytadi. Bu Oygul uchun ham yaxshi xabar, chunki endi uning navbati kelgandi. Qiz bu gapni yigitga shama sifatida aytadi. Jasur odatdagidek javob bermaydi. Oygul esa uyga kirib, Zulfiya bilan birga bolalarga qaraydi. Uydagi shkaf ichidan Lalay hazillashib chiqib keladi. Biroz vaqt o'tib, qo'riqlash minorasida Bahodir g'alati ovoz eshitadi. U Lalay keldi deb o'ylab yukni ochadi. Ammo dahshat ichida u pastda qizil kiyimdagi bir soyani yugurib o'tganini ko'radi. Mavjudotlar kelishuvni buzib, qishloq tomon yo'l olishgan. Ko'zlariga ishonmagan Bahodir qishloqdagilarga xabar beradi va odamlar yashirinishga shoshadi. Lalay yana qarsak cholib, raqsga tusha boshlaydi. Dunyoni suv bossa, o'rdakka ne g'am. Jasur esa hammaga eshik va oynalarni yopishga yordam beradi va ichkariga kirishga ulgurmay, uy burchagiga yashirinadi. Oygul esa ostonada turib yigitni kutadi va boshqalar bilan birga yerto'laga tushishdan bosh tortadi. U Jasur albatta uning ortidan kelishini biladi. Ko'r qiz qo'lini oldinga uzatadi, ammo irillash tobora yaqinlashadi. Zulfiya esa singlisidan hushini yig'ib olishini iltimos qiladi. Maxluq uni tutishga yaqinlashgan paytda Jasur kelib Oygulning qo'lidan mahkam ushlab, uni boshpanaga olib kiradi. Ular dahshat bilan maxluqning uyga kirishga harakat qilayotganini eshitishadi. Yaxshiyamki, hech kim jarohat olmaydi. Ertalab esa eshiklarda qizil belgilar paydo bo'lganini ko'rishadi. Oldinlari maxluqlar hech qachon sababsiz hujum qilmas edi. Oqsoqollar hammani shoshilinch yig'ilishga chaqiradi. Ular kimdir bizdan ko'proq narsani biladimi deb so'rashadi va bir xat olishadi. Unda Jasur kecha kelishuvni buzib o'rmonga kirgan va maxluq uni ko'rib qolganini tan oladi. U qilgan ishidan afsusda. Elyor aka uning oldiga keladi. U yig'layotgan Jasurdan ranjimaganini aytadi va uning jasoratini e'tirof qiladi. Oradan vaqt o'tadi va Zulfiyaning to'y kuni keladi. Qishloq aholisi katta ziyofat uyushtiradi va an'anaga ko'ra hayvon go'shtining bir qismini o'rmondagi mavjudotlar bilan bo'lishadi. Buning uchun qo'riqchilar uni qishloq chegarasidan tashqariga qo'yib ortga qaytishadi. Bayram paytida Oygul oqsoqollardan biri bilan suhbatlashadi. Ayolning aytishicha, uning ham bir singlisi bo'lgan. U atigi 22 yoshda edi. Bir necha yovuz odamlar qorong'i ko'chada unga hujum qilib o'ldirib ketishgan. Oygul bu manzarani haddan ortiq aniq tasavvur qiladi va bundan dahshatga tushadi. Shaharlarda qanday vahshiy odamlar yashaydi o'zi, deb o'ylaydi. Keyinroq u singlisini mahkam quchoqlab, ko'z yoshlarini tiya olmaydi. Hamma raqsga tushib, vaqtini choq o'tkazayotgan paytida birdan bolalarning qichqirgani ovozi eshitiladi. Bir nechta bola yugurib kelib, Elyor akaga maxluqlarni ko'rganini aytishadi. Bu safar ular ko'proq ogohlantirish qoldirishgan va odamlarni vodiydan haydab chiqarishni xohlashayotganga o'xshardi. Oqsoqollar bayramni to'xtatib, odamlarni uylariga qaytarishdi. Jasur Oygulning qo'lidan ushlab oldi. Odamlar uylariga tarqalganida esa ularga dahshatli manzara ochiladi. Hamma joyda terisi shilib tashlangan hayvon jasadlari yotardi. Eshiklarda esa tirnoq izlari bor va bunday izlarni aniq bo'rilar qoldira olmas edi. Kechasi Oygul uxlay olmay ayvonga chiqadi. U yerda Jasur ham o'tirgan edi. U tuli bilan sevgilisini qo'riqlab chiqmoqchi. Qizning gaplaridan go'yo bu xavf qizni qo'rqitmay, aksincha, unda hayotga qiziqish uyg'otayotgandek edi. U bolaligida o'ynagan o'yinni eslaydi. Daraxt to'nkasida turib, kim jasurroq ekanini sinashardi. Jasur esa ismiga monand bu o'yinda rekord o'rnatgan edi. Rekordni haligacha hech kim yangilay olmagan. Qiz undan qo'rquvni qanday yengganini so'raydi. Jasur esa o'z xavfsizligi emas, balki qilishi mumkin bo'lgan foydali ishlar haqida o'ylab bezovta bo'lishini aytadi. Shundan so'ng yigit tashabbusni qo'lga olib, Oygulni muloyimlik bilan o'padi. Ertasi kuni yoshlar bu haqda ota-onalariga aytishadi va yangi juftlik haqida gap-so'zlar butun qishloqqa tarqaladi. Oygul Zulfiya bilan gaplashgani boradi. Unga og'riq yetkazishni istamaydi. Agar Zulfiya xohlasa, ular to'yni bekor qilishga ham tayyorligini aytadi.
Zulfiya esa ularning opa-singillik muhabbatini hech narsa buzolmasligini aytadi. U Oygulga faqat baxt tilaydi. Shu paytda Jasur eshik taqillaganini eshitadi. Ostonada ko'z yoshlariga cho'milgan Lalay turardi. U qaltirab ketgan, tilidan bir og'iz ham so'z chiqmaydi. Jasur uning Oygulga bo'lgan his-tuyg'ularini bilardi. U bechora yigitga achinadi, ammo qizlarning sevgisi ba'zida do'stona, ba'zida esa rostakam bo'lishini tushuntirmoqchi bo'ladi. Lekin gapini tugatishga ulgurmaydi. Lalay qo'lida yashirgan pichoqni raqibining qorniga sanchib yuboradi. Jasur yerga yiqilib, og'riqdan bukchayib qoladi. U yordam so'raydi, ammo telba yigit yana bir bor pichoq uradi. Shundan keyin Lalay ota-onasining uyiga qaytadi. U tebranma kresliga o'tirib, qilgan ishiga o'zi ham ishona olmaydi. Qo'llari esa qonga bo'yalgan edi. Ota-onasi darhol oqsoqollarga bu falokat haqida xabar berish uchun yuguradi. Ular hali Lalay kimga hujum qilganini bilishmaydi. Lalay esa hech narsa ayta olmaydi. Qishloq aholisi yaradorni izlashga tushadi. Oygul bu xabarni eshitib, darhol Jasur tomon yo'l oladi. Hayajondan u yo'lni biroz adashtirib yuboradi. Kerakli uyga yetish uchun qadamlarini sanab boradi. U qichqiradi, lekin hech kim javob bermaydi. Oygul polda yotgan tanaga qoqilib ketadi. U sevgilisini uyg'otishga harakat qiladi, ammo foydasi bo'lmaydi. Shu payt Elyor aka kelib, bu qayg'uli manzarani ko'radi. Lekin qizning baxti bor ekan. Jasurning ahvoli ancha yomonligiga qaramay, hali ham nafas olayotgandi. Oqsoqollar barchani eng yomoniga tayyorlay boshlashadi. Umid har daqiqada so'nib borardi. Oygul g'azabdan mushlarini qisadi. Uning ko'ylagi sevgilisining qoniga belangan edi. U qoidabuzarlar saqlanadigan ombor tomon boradi. Qo'riqchi qizni Lalayning oldiga qo'yib yuboradi. Lalay sevgan qiziga qo'l uzatadi, ammo javoban shapaloq yeydi. Oygul g'azab bilan uni tinmay ura boshlaydi. Odamlar qizni zo'rg'a ajratib olishadi va Lalayni ichkariga qamab qo'yishadi. Yigit umidsizlikdan baland ovozda uvillab devorlarga uriladi. Keyin Oygul otasining oldiga borib, o'zini dorilar olib kelish uchun qo'yib yuborishni talab qiladi. Agar Jasur o'lib qolsa, o'zini ham o'ldirishini xabar qiladi. Elyor aka Jasurning yaralarini shaxsan tikkan edi va infeksiya boshlanayotganini ko'rgan. Keyin u boshqa tabibdan so'raydi. Shahardan dorilar olib kelinsa, yordam beradimi? U tashvish bilan, "Ha, shunda tuzalishga umid paydo bo'lishi mumkin" deb javob beradi. Boshqa oqsoqollar Elyor akani ularning o'zaro qasamini buzmaslikka ko'ndirishga harakat qilishadi. Ular sivilizatsiya bilan hech qanday aloqa qilmaslikka kelishib olishgan edi. Ammo Elyor aka endi o'tmishdagi qadriyatlarining to'g'riligiga ishonmayotgan edi. Chunki Jasurning o'lishiga yo'l qo'yish ham shaharlarda sodir bo'ladigan qabihliklar bilan bir xil yomonlik bo'lardi. Agar bunga yo'l qo'yilsa, ularning shahardan uzoqda yashashidan ma'no bormi axir? Ota qizining oldiga qaytadi. Elyor aka Oygulni sayrga olib chiqadi. U qiziga o'z otasi haqida gapirib beradi. U katta shahardagi eng boy odam bo'lgan. Uning aqlga sig'maydigan darajada ko'p pullari bor edi. Lekin ba'zida pullar dahshatli narsaga aylanadi, deydi u. Otasi yaxshi odam edi va doimo boshqalarni o'z ortidan ergashtirishni va hech qachon olomonga ergashib, ko'r-ko'rona yashamaslikni vasiyat qilgan. U uyquda vafot etgan, lekin qarilikdan emas. Ochko'z bir odam uning boshiga to'pponcha tirab o'tib tashlagan. Shuning uchun Elyor aka pul ishlatilmaydigan, bo'y ham kambag'al ham bo'lmagan qishloqni barpo etgan. U qizi ham buni to'liq tushunishini va otasining ishini davom ettirishini istaydi. Endi u qiziga qishloqning eng katta sirini ko'rsatadi. Bu sirni boshqa hech kim bilmasligi kerak. Elyor aka Oygulni eski omborxonaga olib kelib, qichqirmaslikni so'raydi. Oygul hayratdan qotib qoladi. Shundan so'ng u narsalarni yig'ib, Jasurga yordam izlab ketayotganini aytadi. Otasi ham bunga ruxsat beradi va oqsoqollarni xabardor qiladi. U ikki yigitga ko'zi ojiz qizini kuzatib borishni buyuradi. Oygul yangi hududga jasorat bilan qadam qo'yar ekan, yo'lni tayoq bilan paypaslab boradi. Qizning yonida go'yoki maxluqlardan himoya qiladigan sehrli toshlar bor. Ammo bir necha daqiqa o'tmay, yigitlardan biri qo'rquvdan qotib qoladi. U toshlar ham, plashlar ham maxluqlardan himoya qilishiga shubha qiladi va qishloqqa qaytib ketadi. Oygul va Bahodir yo'lni davom ettirishadi va yomg'irdan himoyalanish uchun mato tortishadi. Lekin ko'p o'tmay Bahodir ham taslim bo'ladi. Yigit uni qo'yib yuborishni so'raydi va qiz yolg'iz qolishga rozi bo'ladi.
Yigit qizning ojiz ko'zlaridan g'oyib bo'lishi bilan Oygul foydasiz toshlarni yerga tashlaydi. Otasi unga hammasini aytgan edi. Ombor eshigi ortida ular turardi. Nomini tilga olishmaydigan mavjudotlar. Oygul ularning tirnoqlariga tegib ketib, dahshatdan qichqirib yuborgan edi, ammo Elyor aka qizini tinchlantirdi. Bu aslida faqat kostyumlar edi. Oqsoqollar ularni kiyib, qishloq aholisini qo'rqitish va vodiydan chiqib ketishlariga yo'l qo'ymaslik uchun ishlatishgan. Ular odamlar shaharlarga bormasligi uchun hamma narsani qilishgan. Dahshatli tovushlar chiqarishgan, qoldirilgan hadyalarni olib ketishgan va yana ko'plab nayranglar o'ylab topishgan. Faqat o'ldirilgan hayvonlar va shilib olingan terilar shubha uyg'otardi. Buni kim qilganini hatto oqsoqollar ham bilmasdi. Ular haqiqatdan ham sivilizatsiyadan qochish uchun hamma narsaga tayyor bo'lishgan va buni hamma uchun eng oliy yaxshilik deb hisoblashgan. Oygul esa o'z tuzog'iga tushib qolgan oqsoqollarga achinadi. Elyor aka qiziga tilla soat va dori nomi yozilgan qog'oz bergandi. Oygul esa begona odamlar ularni izlab kelmasligi uchun qishloq haqida hech kimga aytmaslikka so'z berishi kerak. Shu payt Elyor aka Salima opaning oldiga boradi. U Oygulni uning o'g'ri uchun dori olib kelishga yuborganini aytadi. U boshqacha yo'l tutolmagan, chunki Salima opa unga juda qadrli. Garchi oqsoqollar bunga qarshi bo'lishgan bo'lsa ham, Elyor aka ularni ishontiradi. Uning qizi va Jasur tirik qolishi kerak, chunki kelajakda ular oqsoqollar o'rnini egallashadi. Saypi tog'a birinchi bo'lib Elyor akaning fikriga qo'shiladi. Albatta, ko'r qiz bunday vazifa uchun eng ideal odam emas, ammo Elyor aka qiziga to'liq ishonadi. Oygulni dunyodagi eng kuchli tuyg'u sevgi oldinga undamoqda. Oygul qorong'i tunni yolg'iz o'tkazadi. Qiz qo'rquvlardan qutulish uchun tinmay o'ziga alla aytadi. Ertalab u yana yo'lga chiqadi, ammo qandaydir chuqurga tushib ketadi. Qiz ildizlardan ushlab chuqur chetida arang osilib qoladi. So'nggi kuchini yig'ib, u avval yuklarni tepaga chiqaradi, keyin o'zi ham yuqoriga chiqadi. Loyga belangan holda va yerda yotgan daraxtga suyangan bechora qiz yig'lab yuboradi. Keyin yana yo'lini davom ettiradi. Birdan sinayotgan shoxlarning ovozini eshitadi. Kimdir aniq uni kuzatayotgan edi. Oygul butalar orasidan hamma yog'i tirnalib yugurgancha qochadi. Nafasi qisilib, vahima bilan kurashadi. Qiz bilmasdan qizil mevalar to'la katta bir maydon o'rtasiga kelib qoladi. Shu payt juda yaqinidan irillash ovozi eshitiladi. Tirik va juda haqiqiy o'rmon mavjudoti unga yaqinlashib keladi. Oygul daraxt ortiga yashirinib, sekin uzoqlashmoqchi bo'ladi. Ammo tasodifan yerdagi shoxlardan birini bosib, o'zini bildirib qo'yadi va maxluq darhol uning ortidan quvadi. U qizni yiqitib yuboradi, lekin Oygul tezda o'rnidan turib yana yuguradi. Ko'p o'tmay qiz boyagina o'zi tushib ketgan chuqur oldidagi daraxt yoniga kelganini sezib qoladi. Shunda u xuddi bolaligidagi o'yin paytidagidek tik turib, qo'llarini keng yozadi. U maxluqni tuzoqqa tushirish uchun chuqur chetida turardi. Maxluq sakrab, unga tashlangan paytda Oygul chetga o'tadi va tupoy maxluq chuqurga qulab tushadi. Shu payt Lalayning ota-onasi uni ko'rgani kelishadi, ammo Lalay yo'q edi. Lalay uy yerto'lasidagi yashirin kostyumlardan birini ham olib ketgan edi. Ha, Oygulni ushlamoqchi bo'lgan aynan Lalay edi. Va endilikda u chuqur ichida, suyaklari singani uchun qon yo'qotib, asta-sekin jon taslim qilayotgandi. Ha, Lalay rostdan ham tupoy edi va ko'r qizni qo'rqitish uchun maxluq kiyimini kiyib borgani buning yaqqol isboti. Jasur hayot uchun so'nggi kuchi bilan kurashayotgan paytda Oygul yo'lini davom ettiradi. Qiz tayoqchasini yo'qotib qo'ygan, ammo topilgan oddiy tayoq bilan yo'lini paypaslab boradi. Otasi aytgan yo'lni eslab, u keng so'qmoqqa chiqadi. U yerda plashini yechib tashlab, bor kuchi bilan oldinga yuguradi. Oxiri u baland tabiiy devor, zich butalar to'sig'iga duch keladi va uning ustiga tirmashib chiqadi. Shu payt qishloqda oqsoqollar o'tmish xotiralari saqlangan qora qutini ochishadi. Ularning har biri shafqatsiz va vijdonsiz odamlar qo'lidan azob chekkan, yaqinlarini yo'qotgan edi. Ammo bu voqealar 19-asrda emas, 20-asr oxirida sodir bo'lgan edi. Oqsoqollar o'sha paytda oddiy Amerika fuqarolari bo'lishgan.
Ularning hammasi hayotidagi jiddiy fojialardan keyin psixologik markazdagi qo'llab-quvvatlash guruhida tanishishgan. Eliyor aka universitetda Amerika tarixi fanidan dars berar edi. Uning otasini pul sababli janjallashib qolgan sheriga otib tashlagan. Qotil aybini ko'tara olmay, keyinchalik o'z joniga qasd qilgan. Bu voqealar Eliyor akaning ongida dunyodan ajratilgan qishloq g'oyasini tug'dirgan edi. Otasi qoldirgan milliardlab dollar meros esa bu katta loyihani amalga oshirish imkonini bergan. Demak, voqealar hozirgi zamonda sodir bo'lmoqda. Qo'riqxona xodimining mashinasi panjara bo'ylab ketayotgan g'alati qiz yonida to'xtaydi. Shavkat ismli qo'riqchi yigit notanish qizdan mashinasiga o'tirishini va taqiqlangan hududda yurmasligini so'raydi. Oygul nima haqida gap ketayotganini tushunmaydi va o'rmon ichidan chiqqanini aytadi. Biroz gaplashgandan keyin yigit qog'ozdagi dori nomini olib, yordam berishga va'da beradi. Shavkat hali ham qiz qayerdan kelganini tushunmaydi. Undagi ma'lumotlarga ko'ra, panjara ortidagi o'rmonda hech qanday aholi yashaydigan joy yo'q edi. Oygul yigitning xizmatiga javoban unga tilla soatini beradi. Shavkat esa qo'riqlash xonasiga boradi. Uning boshlig'i qiz haqidagi hikoyani eshitib, Shavkatdan hech kim bilan gaplashmaslikni va qizning oldiga qaytmaslikni talab qiladi. Shavkat esa boshlig'i tinchlanishi uchun yolg'on gapiradi. Adashib qolgan oddiy o'smirlar ekanini va vaziyat allaqachon hal bo'lganini aytadi. Boshliq uni maqtaydi. Axir bu hududini qo'riqlash uchun ularga juda katta pul to'lanadi. Shuning uchun ortiqcha muammo chiqarmagan ma'qul. Bir necha yil oldin kimdir hatto aviakompaniyalarga pul to'lab, samolyotlar bu o'rmon ustidan uchmasligini ta'minlagan. O'shanda bir nechta qiziquvchan jurnalistlarni panjaralardan tushirishga ham to'g'ri kelgan edi. Boshliq boshqa ishga chalg'igan paytda Shavkat muzdatgichdan bir nechta dori ampulalarini yashirincha olib qo'yadi. U yana qiyshaygan yo'l belgisini tuzatish uchun narvon ham so'raydi. Narvon yordamida Oygul yana panjara oshib o'rmon ichiga qaytadi va uyiga boradigan yo'lni topadi. Oygul dorilar bilan qaytib keladi. U o'ziga bir maxluq hujum qilganini va uni o'ldirganini aytadi. Lalayning ota-onasi darhol nima bo'lganini tushunishadi va o'g'illarining o'limi uchun achchiq yig'lashadi. Eliyor aka uning jasadini topib, munosib tarzda dafn qilishga va'da beradi. Agar qishloq aholisidan haqiqat yashirilsa, Lalayning o'limi haqidagi voqea mavjudotlar haqidagi afsonalarni yanada ishonchli qiladi. Ammo boshqa yo'l ham bor. Bu g'alati tajribani tugatib, yana shaharga qaytish. Eliyor akaning o'zi esa buni istamaydi. U avvalgidek yashashni davom ettirishni xohlaydi. Oqsoqollar o'rinlaridan turib uning fikriga qo'shilishadi. Oygul uyga kirib, Jasurning qo'lidan ushlaydi. U barcha qiyinchiliklarga qaramay, baribir sevgilisining oldiga qaytib kelgan va uni o'limdan qutqargan edi. Ha, bu kino do'stlar, lekin sira fantastika emas. Gap shundaki, Amerika va boshqa bir nechta davlatlar hududida rostdan ham zamonaviy hayot tashvishlaridan, kreditlar, har yili yangi modeldagi telefon va televizorlar va hatto elektr tokidan ham voz kechib, xuddi shu kinodagidek taxminan 19-asrda yashaydigan qishloqlar ham bor. Lekin ularni hech kim maxluqlar bilan qo'rqitmagan va majburlamagan. Ularning o'zlari shu yo'lni o'zi va kelajak avlodlari uchun eng to'g'ri deb tanlashgan. Va kim biladi deysiz, balki ular bizdan ko'ra xotirjamroq va baxtliroq ham yashayotgandir. Bundan tashqari filmda zehni o'tkir insonlar uchun bu aldamchi dunyo haqida ko'pgina hayotiy saboqlar ham yashiringan. Siz bilan yaqin daqiqalar ichida Zombie.uz kanali bo'ldi. Yangi videolar orqali ko'rishguncha xayr do'stlar, o'zingizni asrang.